Dünyada nimaiki iş qilmaylik, bu iş oldin qilingan yoki qilib turgan ishimizdan ko'ra yaxshiroq bo'lishligiga Alloh taolo qiziqtirib aytibdi. Bu dunyoda hayotlik paytida inson nimaiki iş qilsa, yaxshilik borasida kim uzarga o'tsin, musobaqalashsin, yaxshi ma'noda, yaxshi ishda. Neki Alloh taolo hayot bilan paralel mamotni ham yaratgan. Ya'ni inson hayotni yashab bo'lgandan keyin bu dunyoda yaxshilik borasida kim o'zaro orqasida nimaiki savob ezgu amal qilib, savobni kasb qilgan bo'lsa, shu savoblarni orqalab oxiratiga olib ketadi. Huval azizul g'afur, Alloh taolo dunyoda yaxshilik qilgan odamlarni aziz qilguvchi, aziz zotdir. Val g'afur, ana shu dunyoda İnsonlik bilan xato kamchilikka yo'liqqan bo'lsa, gunohlari bo'lsa, albatta uni mag'firat qilguvchi g'afur zotdir deb marhamat qiladi. Ana shu inson yaxshilik qilish deganda hammamiz tushunamiz. Yaxshilik u insonga yoqadigan ish yaxshilik. Hamma ham yaxshi deb bilgan narsa aslida shar'iy chegaralar bilan agar shar'iy qolplar bilan agar shar'iy qoidalarga yoki talablarga solsangiz, bu inson yaxshi deb bilgan narsa gohida yaxshi emas, balki juda yomon narsa bo'lib chiqishligi mumkin ekan. Hech bir o'g'ri o'zini qilayotgan ishini yomon deb bilmaydi. Tong saharlab hamma uxlayotgan paytda men mehnat qilyapman deydi, qornim ochligidan. O'zimni jonimni xatarga qo'yib o'g'irlik qilyapman deydi. Nimasi yomon deydi? Bir muttaham odam ham har bir o'zi ano avtomobildan ehtiyot bo'ling degandek, u bir o'zi haromdan topgan bo'lsa, bir azganasini olib qolganda yaxshilik ham qilib turamiz biz ham dedi muttaham firibgarlik qilib. Nimasi yomon dedi. Hamma narsa ham inson o'zicha yaxshi deb bilgan narsa, aslida shar'iy nuqtai nazardan kelib chiqsangiz, yaxshi emas, balki juda ham yomon narsa ekanligi ma'lum bo'lar ekan. Ana shu yomonlar, yomon ishlar orasida aksar odamlar ba'zan bilib turib, maqsadli qiladigan yomonliklardan bittasi bu yolg'on bo'ladi. Yolg'on gap gapirish bo'lsin, yolg'on guvohlik berish bo'lsin, o'zini manfaati yo'lida bo'lsin. Yolg'on ishlatib odamlarni ustidan kasbkor qilib bir manfaat ko'rishlik bo'lsin, firibgarlikka o'xshagan. Bu ochiqdan-ochiq bo'lgan yomonliklar.